Bilasizmi? Shoshilmasmi o'zi? O'rgatib qo'yaymi? Xohlasangiz o'rgatib Voy, qo'yaman. Berma, uz beradi hozir. Uzmaydi. Ne uzadi? Sindirib qo'ysa, yangi olamiz deb turib olasizlar yana. Plastik olib tashlaydi. Imtihon paytida unaqa qilmanglar, va berma. Sen aytyapman, berma deb, bor shuni o'yna. Sinib qoladi u. Ahmoq. Nima qilyapsan? Turing. Yaxshimisiz? Rahming kelmasin. Men ichib oling. O'tirib oling. Keling. Yigit qilib ol bo'lmasa. Nima Bunisi bu yoqda. Hozir simini uz beradi, ko'ramiz. Yig'lab yurmagin keyin. Gitara sanikimi, manikimi? Bilganingni qil. Bitta bundoq qo'lingizni bundoq chalib ko'ringchi. Gapirishni biz ham bilamiz, biz shunchaki hayo qilamiz. G'iybat emas, yomonlarga ham yaxshilik qilib mazza qilamiz. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim от души sizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Pastlarga past ketma deb onam zo'r tarbiya berganda bizga. Yo'q, lekin yaxshi chiqmadi. Молодец. Zo'r aka. Nechinchisan? 2004. 2004mi? Mana, katta rahmat sizga. Gap yo'q, muomalangizga ham, sizga ham gap yo'q. Yorib yubordingiz lekin. Yaxshi chiqmadi. Yo'q, sizlar Zo'r gapirishni endi, bilmaydiganlarga shunaqa muomala qilaman. Ha, endi shunaqa bo'lib Bo'pti, qoldi qo'lda aka. qo'y. Besh Zo'r ton. lekin yorib tashladi. Cho'chima, aka. Yorib tashlaydi dedim. Ha, aytdingiz, siz aytdingiz, sen aytdingiz. Ha. G'iybatimiz qilayotganlar, gunohlarim от души sizga. Pastlarga past ketma deb.